Assalomu alaykum qadrdonlar, kuzatuvchilar, musofirdagi aka-ukalar. Xudo xolasa biz mana navbatdagi darvozamizni Toshkent Angrenga olib kelib o'rnatdik. Darvozamiz juda ham chiroyli chiqdi. Sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tamiz darvozamiz haqida. Videoni ko'rishdan oldin bittadan like tugmasini bosib qo'ysalaring, juda ham xursand bo'lamiz. Xo'p, darvozamiz razmerlari eni 4 metr, bo'yi 3,5 metr razmerda bo'lgan. Xudo xolasa bir qator materiallari, narx-navosi, tayyorlanish muddatlari haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz darvozamiz haqida. Kraskalari Devo kraskadan sepib berganmiz, shikolat rang svetda qilib berganmiz darvozamizni. Mana bunaqa yaltiroq nerjaveykalar bilan qo'yib berganmiz. Ular ham lis hisoblanadi, sinadigan narsa emas. Xolasa juda ham chiroyli chiqqan. Kommentariyada darvozamizga baho berib qo'yasizlar, xudo xolasa. Chiroyli qilib mana laklari bilan sepib berganmiz. Materiallari bilan tanishtiradigan bo'lsak, darvozamizni asosan mana bu yondorliklaridan boshlaymiz. Yondorliklari 3 ta, chekkasida, o'rtasida, yana chekkasida. Darvozamizni asosan ushlaydigan stoykalari shular hisoblanadi. Darvozamizni stoykasi 8 ga 8 bo'lgan, ikkilik slenkada bo'lgan. Xo'p, tag qismiga 8 lik shviller qo'yib berganmiz. Avtomobil, yuk mashina boshqa kirganda ezilib bukilmaydi, xudo xolasa. Juda ham mustahkam chiqqan. Darvozamizni keyin rama profillariga keladigan bo'lsak, mana bu profillarimiz rama profillari hisoblanadi. Bular 6 ga 4, 1,5 qalinlikda bo'lgan profillarimiz. Juda ham mustahkam chiqqan. Tepalariga chiroyli qilib havo aylanib turishi uchun lazerlarda gul ochib berganmiz chiroyli qilib. Darvozamizni listlari ikkilik listdan bo'lgan. Xudo xolasa bir tortiqcha ovoz va boshqa yo'q. Juda ham mustahkam bo'ldi darvozamiz. Zamoklarimiz Zuber zamokdan qo'yganmiz. Kanalimizga obuna bo'lganlar biladi, hamma darvozalarimizga yaxshi Zuber zamokdan qo'yib beramiz. Xo'p, endi buni narx-navosiga keladigan bo'lsak, darvozamizni 1 kvadrat metrini 900 ming so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Dastavka ustanovkasi ichida, xudo xolasa chiroyli qilib o'rnatib berdik. Razmerlari shu, eni 4 metr, bo'yi 3,5 metr razmerda. Kimda razmeri shunaqa bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu holatda tushaveradi. Eshiklarini ham keyin ota eshigini bu tarafga olishimiz ham mumkin, chap tarafga olishimiz ham mumkin. 4 metr razmerda ichida bo'lsin deganlarga ichida ham qilib berilaveradi. Xudo xolasa. Ekranning pastki qismida nomerlarimiz bor. Bemalol Telegram, WhatsApp ijtimoiy tarmoqlarimizga yozsalaring, xudo xolasa kataloglar tashlab beraveramiz. 100 xildan oshiq kataloglarimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Darvozamizni orqa tarafini so'raganlarga bir qator orqa tarafini ko'rsatib o'tamiz. Uyda qurilish ishlari ketyapti ham, xudo xolasa chiroyli qilib shuvoqlardan oldin darvozamizni o'rnatib qo'ydik. Endi uncha joylari bekilib ketadi, xudo xolasa. Sentr zamoklari bilan qo'yib berganmiz. Qo'l bilan ochilaveradi darvozamiz. Xudo xolasa. Juda ham chiroyli holatda o'rnadi. Orqasi shu holatda tekis bo'ladi darvozamiz. Beklarni zamoklarimiz ham mana zamokdan burab qo'yilaveradi. Kaliti ham attenli uradi. 5 talik kalit. Kimga shunaqa chiroyli darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranning pastki qismidagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab, manzilimiz Vodiyda, Farg'onada darvozalarni o'rnatib beraveramiz O'zbekiston bo'ylab. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoni yaqinlarga jo'natib qo'yamiz.